Alaykum, sizlar bilan Diyor 31 002. Xullas, biz Bugun выживания boshladik. Выживания ni boshlab olganimiz sababi video olish esdan chiqib qoldi. Bugun bizda bitta do'st bor, topinglar. U kim deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldiring. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Kommentariyada yozib qo'yinglar. Mana. O'ramadi. Bu sizlar tanigan kim? Ben. Kitson. Bo'lsa kerak. Bu bolani lekin hech kim tanimaydi. Ismini video oxirida aytamiz. Mana endi birinchi marta chiqyapman videoga, ikkinchi marta chiqyapman. PvPga ikkinchi marta chiqyapsan unda. Ikkinchi marta. Videomiz vashim bo'lib ketdi, cho'zilib ketdi. Vashim. Tanigan bu yerlarga. Xullas, bu meni do'stim, eski qadrdon do'stim. Va ismi Zuhriddin Jon. Ismi Zuhriddin Jon. Tanishib qo'y. Zuhriddindan salomlash. Meni YouTube kanalim ham bor. Meni YouTube kanalimdagi obunachilarim kuzatayotgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Meni kanalim nomi Buni kanalining nomi Not Shaha. Lekin haqiqiy Not Shaha emasman. Lekin haqiqiy Not Shaha emas. Bilib qo'yaverasizlar. Ya ha ha. Abdulla to'g'ri qilib. Xo'p, давай. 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 Xullas, meni ham tanigan bo'lsangiz kerak. O'tgan videolarda kelgan. O'tgan videolarda kelgan shu Diyorbek. Diyor UZB 003. 003 mani bu do'stim, ikkinchi do'stim. O'zi bu o'zi Abdulla Diyor UZB buni kanali biz. Men o'zimni kanalimni sotganman. O'zini kanalini sotdi, men faqat men emas, o'zim yangi kanal ochdim. Videolarimni o'chirib tashlab yangi kanal sotdim. Buni kanalida 150 ta odam bo'lgan ekan, podpisчик. Iltimos, Diyor UZB 003 kanaliga obuna bo'lib qo'ying. O'rta nima qilyapsan? Sen qiliching ko'rsin. Mana toshli qilich. Men speedrun qilyapman. Xullas, video qo'ymaganimga ancha bo'ldi. Bitta urmani. Ana bo'ldi. Do'stlar, Diyorbek UZB 003 kanalida anchadan beri video chiqmayapti. Qo'llab-quvvatlanglar. Ishonib bo'ladi. Xullas, mana 6 oycha bo'ldi video. Xafa bo'lma axir. Ber. Bermang, ko't. Men nima? Orqangdami? Xafa bo'ldim, yo'qol. Yo'qol. Bile ururma. Ayni salam bezor qildi. Xafa bo'ldim, yo'qol. Xo'p, ber meni narsalarimni. Bitta bos. Mana oldiga ol narsani. Tosh kirka mankiydi. Ikkita bo'lmaydi. Bilmasam. Tasha. Wow. Nimaga? Tasha qilichim manasini. Kirkani ham tasha. Kirkani tasha qo'yaman. Tasha. Boltachi. Boltachi. Diyorbek. Boltamni qulatmoqchi bo'ldingmi o'zimni? O'zimga solib olaman. Men nima deyapman? Ketdim. Endi katta maqsad ovqatni to'ldirib temir aslaha yasash. Birinchi. Ketdi. Ona tilida yaxshi o'qib ol. Keyin gapir. Men hozir ovqat yeyishni o'chirib qo'yim. Yo'q, kerak emas. Ovqat ham yemay qo'yardik, och qo'yaverardik. Rostmi emas? Lekin monstrlar bo'lmasdi, qiziq qolmasdi. O'ynaysan, maza qilib o'ynaylik. Da, shunaqa chetlab yoqmasa. Sen tapmay yo'qyapsan. Hozir urib o'ldirib yuboraman, zo'qqa. Menda toshli. PvP qilasanmi? Amini chiqaraveraman. Qara, Menga sekin. qara, bu qanaqa qilich turibdi, beribdi shu ketjonlar. Lol. Xuddi menda. Manga ham qarab. Kes sukana брат. Брат. Sen hali hayvonlarga ozor berasan buni. Ey, daraxt ko'p. Nimaga? Kerak bo'ladi. Hadi suraymi? Hadi suraymi? Ey, daraxt ko'p kerak bo'ladi. O'rta xo'p. O'rta sandiq daraxt urib, daraxt urmoqchi edim, san urma. Vallahi iltimos, kommentariyada yozoringlar. Keyingi videoda kim o'ynasin? Abdulla yoki men? Yo'q, men o'ynayman, meni telefonim bu. Qoqmayman, beraman. Xullas, o'zim kanalimda. Jonim kamidi. O'rta bittasi o'rta qara. Jonim ikkita joni qoluvdi. Aytib bo'ladi. Aytib bo'ladi. Shuni bilib. Bittasi kirib bo'ladi. Hamma daraxtni berasan. Ana shu yerda. O'rta Ana. ber. Hamma daraxtni berasan. Xo'p, keyin 13 ta taradim. Keyin 14 ta. Men daraxtlarimni berasan. Sen daraxtlaring ana narsalaringga tegan. Tezam ayt. Men ol 14 ta daraxt. Sanga yig'ilib daraxtni. Uni yotibdi. Uni. Ikkitagi yig'sa yetadi. Davay, senga yig'aman. Beraman. Xo'p, chopaylik. Xo'p, endi urma, meni ham urmayman. Xo'p, bir bitta ur bo'ldi xolos, bitta. Bo'ldi, yetar. Bo'ldi. Bo'ldi, o'rta o'ylama. Yarimda jon. Ikki yarim. Daraxt to'pla. Buni montajda tiqib yuboraman endi. Din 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 dun dun din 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 din. Xullas vallahi. Xullas, endi montajda qo'shaman. Hep kanalga podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Endi 3 ta obunachi bo'ldi, yana ko'paytiringlar podpisatsiyani. Endi unaqa bo'lishi shart emas-ku, davay ko'p bosinglar podpisatsiyani. Ochganingchi? Ha? Birinchilardan bo'lib o'zim urdim. Obuna. San demayapsan. O'rtayman. Nimani? 14dan to'rt bering. Qani yana yig'ili ozgina kerak bo'ladi. Yo'q, o'rta ochman, davay. Уже ovqat problemasini o'ylash kerak. Ovqat to'plaman, daraxt to'playman. Nikim ko'rinadi. Ha, bilaman. O'rta yur ketdik. Hozir ikkalamiz yuraylik, adashib qolsak, nikim uzoqdan ko'rinmaydi, bilol. Ko'p och qoldingmi? Inson. Yo'q, Amerikani safari cho'llariga qilolmaysan-ku. Vallahi iltimos. 100% yozib qoldiringlar. Kim? Yo'q, men o'ynayman. Kim o'ynasin? Men o'ynay. Men ana Zuhriddin beraman deyapti-ku. Keyingi videodan men yozib. Zuhriddin ham biz bilan bo'ladi. Lekin kutib qolinglar. Bitta blok qo'y, chop olasan. Loying bor ekan-ku, bitta blok loyini chop olasan o'rta. Bir stak qilsam bo'lmaydimi? Bir stak qilaman. Bir stak bo'ladi, hozir menga tashlasang. Hozir to'rtta. Bir stak qilmayman o'zimga bir stak. Yo'q, o'rta hozir men beraman senga bir stak qilib. Sen chopib qo'yib dam ol. Voy jonim, yo'q, chopma. Chopma. Abdulla, iltimos, ovqatsiz rejimga o'tib, joning to'lgandan keyin ovqat. Yer ostdan o'rta, men uch kecham tushaya qaytdi edi. Сроки difficultyda. Bo'ldi. Jonim to'ldirib olay, o'rta sen ochgan. Ashuna qilib. Kim keldi? Qo'rqib ketdim. Tunni shunday qilib o'tkazib olinglar. Kunduz kuni yana qiyin rejimga qo'yamiz. Bo'ldimi? Toporimiz netida? 55 ta daraxt. Menimcha Nechta daraxt bo'ldi? 54 ta. Daraxt kessam. Mana tugadi. Ularniki tugadi. Qo'ldagini chopamiz. Qo'lda 5 ta sanarsan. Menga bu tugayapti. Bir stak. Ana tugadi. Endi qo'lni chopyapmiz. O'rta daraxt. Bitta yetishmay qoldi. O'tayim. Bo'ldi, bir stak baqay. Kechqurun uchib yer tagi ko'mir topish kerak. To'g'ri, qo'y. Qo'y. To'rt. Qo'lingga. Mana. Qo'y. Yo, tez topdimmi? Bittada. Bittasi kirib turib urdim xolos. Ursa yur. Pastga tushaylik. Da, hozir o'ldirib yuborishi. Yo'q, maxluqlar yo'q. Bu man tosh qazigani deyapman. Mana tosh qazish kerak. Mana. Daxli. Temir. Keyin ko'mir tushib temir qilib. O'rta fakil qidir shu atroflarda chiqa. Hop, bo'pti. Bugun sizlar bilan Diyor UZB bo'ldi. Bugun videoda xayrlashdik. Videomiz cho'zilib ketdi. Bo'pti. Ikkinchi qismi chiqadi buni. Buni ikkinchi qismi chiqadi.